Mana o'tib ham ketdi domlalarimiz. Ha? Sizlar bilmaysizlar bu domlalarni ketganligini qadrini. Chunki sizlardan chiqqan savol-javob fiqhiy masalalarga bizni domlalarimiz javob bera oladi-da. Ammo bizdan chiqqan domlalarda bo'lish kerak bo'lgan masalalarning javobini domla berardi. Ha, shu domlamiz ham nima qilmasdi ayrim yoshlar? Sizlar bu domlalarni qadriga yetmaysizlar. Ha, o'lgandan keyin o'sha 30 ta sho'rva qaynatyapsizlar. 20 minglar mol. Tirigida 2 tinga olmasdinglar u. O'lgandan keyin aziz bo'lib qoldimi sizlar? Qayerga qarab ketyapmiz akalar, ukalar? Qayerga qarab ketyapmiz? Har bitta mazhabimizda aytilgan fatvolarda birodarlar dalili bor, hujjati bor. Xotirjam bo'linglar.